Kissasida 100 ming so'm puli yo'g'u, birovlarni 100 million pulini olib, подписка yig'aydigan ayrim blogerlarga tegishli bu narsa. Aziz yurtdoshlar, yutuq kerak bo'lsa, mana shunaqa qilib mana yutishlaring mumkin. 12 ta viloyatdan qatnashishlaring mumkin. Shartlari esa juda ham oson. Галочка si bor. Leader After City profilimizga подписка bo'lgan bo'lishingiz kerak. Yutganni esa Telegram kanalimizda aniqlab videosini joylashtiramiz. Kommentariyada mana shu pulni qanchaligini topasizlar, maksimal darajada do'stlaringizga jo'natasizlar, laykni tirs-tirs bosib qo'yasizlar. Kamiga esa mana bu Gentrani bosh to'lovsiz qilib berish bizga yarashadi. Uncha munchasiga emas. Vizovchilarga murojaatimiz. Vizov kerakmi? Mana bunaqa bo'ladi. Bosh to'lovi 1000 dollardan boshlab 1500 dollargacha 23-Gentralar full pozitsiyasi. Nima deyapti? Bizga raqobat qilaman deganlarda esa poliyada kutib qolaman. 12,5 ming dollarlik Cobaltlarni 12 ming dollardan qo'yib yuborib, bilini ham ko'tara olmaydigan qilib tashlayman. Bormi вызов imga ответ qiladiganlar? Yo'q foizlarni qo'yib turib gapiradiganlarga esa вызов emas. Dollarda olib sarson bo'lib, dollar ko'tarilganini chidolmay qolgandan ko'ra 13,5% dan суммовой kreditni taklif qilamiz. Xalq tilida aytganda, bank tilida esa 23% da tashkil qiladi. Cobalt avtomashinasini bosh to'lovini mayda chuda qilib o'tirmaymiz. 2550 deb o'tirmaymiz. 2450 dollardan olib ketishingiz mumkin. Nima deyapti?